Diqqat, hurmatli tinglovchilar. Ramazoni Karim samolyoti 1442 sonli muborak reysini yakunlamoqda. Bu reys 30 kun davom etdi va har kuni 15-16 soat siz bilan birga uchdi. Bu muborak safar davomida minglab qalblar nurga to'ldi. Ko'plab ko'zlardan iymon yoshi oqdi. Ko'plab gunohlar yuvilib ketdi. Keyingi reys esa faqat 1 yildan so'ng. Shu bois, aziz yo'lovchilar, kema kapitani Qur'oni Karim sizlardan iltimos qilib qolardiki, ungacha o'zingizni asrang, iymoningizni saqlang, taqvoda bardavom bo'ling, gunoh ishlarga esa aslo qaytmang. Har bir kuningiz duo va ezgu ishlar bilan to'lsin, qalbingiz nurga boy bo'lsin, mehr va sabr sizni tark etmasin. Keyingi muborak reysgacha salomat